ibn masud roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam bizdan bir narsani eshitib uni xuddi eshitgandek qilib yetkazgan odamni olloh yorlaqasin ba'zi yetkazilgan odam eshituvchidan ko'ra anglovchiroqdir dedilar imomi termiziy va abu dovudlar rivoyat qilishgan bu hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlaridan eshitilgan har bir narsani qanday eshitilgan bo'lsa shunday yetqazilishiga targ'ib qilyaptilar zero buni o'ziga yarasha foydalari bor foydalardan biri hadisni davomida aytilgani kabi eshitgan odamdan ko'ra yetqazilgan odam u hadisni yaxshiroq anglashligi mumkinligi bu narsa tarixdan ham ma'lum roviylar albatta omonatdorlik bilan bu hadislarni yetqazganlar hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam eshitganini xuddi eshitganiday rivoyat qilib boshqalarga yetkazgan odamni olloh yorlaqasin deyaptilar bu jumlani ma'nosi shuki olloh u odamni yuzini yoriq qilsin ko'rinishini chiroyli qilsin deganlari payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni duolariga binoan imom sufyon ibn uyayna rahmatullohi alayhi aytganlaridek har bir hadisni talab qilgan kishini yuzida shunday yorug'lik bo'ladi chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zlari duolarida olloh uni yorliqasin deganlar albatta hadisni yetkazishda bizga sahobalar birinchi o'rnak hisoblanishadi chunki silsilani boshida birinchi turgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan bevosita hadisni eshitgan zotlar sahobalar hisoblanishadi sahobalar bu borada juda omonatdor bo'lishgan har bir eshitgan narsalarini yaxshi anglashga va uni boshqalarga yetkazishga haris bo'lishgan shunday qilib e'tibor <laughs> beradigan bo'lsak sahobiy o'zini rivoyatida ba'zi bir <laughs> jumlalarni sharhlaydigan bo'lsa izoh beradigan bo'lsa ana shu izohlar va sharhlar <laughs> sahobani o'zidan ekanligiga ishorat qilib ketishgan ba'zi bir holatlarda qaysidir karimalarda shubhalanishadigan bo'lsa ya'ni eshitishganida boshqa iborani boshqa so'zni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ishlatganliklariga gumon qilishadigan bo'lsa buni ham alohida bayon qilib ketishgan shu tariqa hadislar sahobai ikromlardan ulardan keyingi avlod tobiinlarga o'tgan avloddan avlodga o'tib hadislar kitoblarga jam qilingan shu tariqa ular o'zgarishsiz omonatdorlik bilan bizgacha yetib kelgan hadisdagi asosiy nuqtalardan biri payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ba'zi yetkazilgan odam eshituvchidan ko'ra anglovchiroqdir degan jumlalar bundan ulamolarimiz aytishadiki ana shu hadislarni yetqazgan roviy ba'zida yetqazgan odamidan ko'ra hadisni kamroq anglagan kamroq tushungan bo'lishi mumkin deyishadi chunki sahobalar albatta o'zlarini davrlaridadagi holatdan kelib chiqib hadislarni anglashgan lekin zamon va makon o'zgarishi bilan bu hadisdan boshqa e, hukmlar ham olinish ehtimoli borligini mana shu hadisdan bilib olsak bo'ladi hammamizga ma'lum mazhab boshlarimiz to'rtta mazhab boshlari asosan o'zlarini e, mazhablarida qur'oni karimdan keyin sunnati mutoharadan ana o'sha kelgan rivoyatlardan e, hukmlarni olishgan albatta bu rivoyatlarni yetib kelishida roviylar hadisni rivoyat qiluvchi roviylar xizmat qilishgan lekin undan olinadigan hukmlarda esa ana shu mazhab boshlarimiz mushtahid ulamolarimiz ijtihod qilgan hollarida ko'plab hukmlarni olishgan shundan ham ko'rinib turibdi roviylarni xizmatlari e'tirof qilingan holatda ba'zi bir holatda roviylardan ko'ra ana shu yetkazilgan ulamolar bu hadisni to'liq ma'nosini ochib undan olinadigan foydalarni hukmlarni bayon qilib berishgan ushbu hadisga xulosa qiladigan bo'lsak har birimiz eshitgan hadislarimizni o'rgangan ilmlarimizni boshqalarga yetkazishga harakat qilishligimiz zarurligi kelib chiqadi va shu bilan birgalikda bu ilmlarni va hadislarni yetkazishda omonatdorlik bizga asos bo'lishi kerakligi tushuniladi alloh taolo eshitganlarimizga avvalo amal qilmoqlikni va boshqalarga ham yetkazishga harakat qilmoqligimizni nasib aylasin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh